davlatimiz rahbari mehmonlarni samimiy qutlar ekan o'zbekiston respublikasi bilan jahon banki guruhi o'rtasidagi samarali sheriklik jadal rivojlanib borayotganini alohida ta'kidladi keyingi yillardagi izchil aloqalar va konstruktiv muloqot ikki tomonlama hamkorlikni kengaytirish uni yangi istiqbolli dasturlar bilan boyitishga xizmat qilayotgani qayd etildi o'zaro hamkorlik samaradorligi va ushbu nufuzli xalqaro moliya instituti investitsiyalari hajmi salmoqli darajada oshdi bugungi kunda hamkorlik portfelini bankning to'rt yarim milliard dollarlik imtiyozli moliyaviy resurslarini jalb etgan holda amalga oshirilgan va amalga oshirilayotgan qirqga yaqin loyiha tashkil etadi ular raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish energetika transport shahar va kommunal infra tuzilmani modernizatsiya qilish ilg'or va energiya tejaydigan texnologiyalarni joriy etish qishloq xo'jaligini intensiv rivojlantirish ta'lim va sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish kabi ko'plab muhim soha va yo'nalishlarni qamrab olgan ikki ming yigirmanchi yilgacha mo'ljallangan uzoq muddatli sheriklik dasturi doirasida o'tgan yili bankning direktorlar kengashi tomonidan qiymati bir butun o'nda to'rt milliard dollardan ziyod bo'lgan yangi loyihalar ma'qullandi bundan tashqari jahon bankining yetakchi ekspertlari soliq tizimi va fuqarolik aviatsiyasi tarmog'ini isloh etish bo'yicha takliflar ishlab chiqishda faol ishtirok etdi uchrashuvda o'zbekiston bilan jahon banki guruhi o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada mustahkamlash masalalari atroflicha ko'rib chiqildi bank moliya sohasini rivojlantirish tadbirkorlik va iqtisodiyotning real sektorini qo'llab quvvatlash davlat korxonalari va agrosanoat kompleksini isloh etish ishbilarmonlik va investitsiya muhitini yaxshilash infratuzilmaviy loyihalarni amalga oshirishga davlat xususiy sheriklik mexanizmini joriy etish va boshqa yo'nalishlarda amaliy hamkorlikni kengaytirish muhim ekani alohida ta'kidlandi iqtisodiy kengash doirasida uzoq muddatli hamkorlik dasturini birgalikda ishlab chiqish yuzasidan kelishuvga erishildi jahon banki vitse prezidenti seril Müller davlatimiz rahbariga samimiy qabul hamda o'zbekistonda bank loyihalarini amalga oshirishga qaratilayotgan e'tibor uchun minnatdorlik bildirdi u o'zbekistonning qimmatli qog'ozlari xalqaro fond bozorlarida muvaffaqiyatli joylashtirilgani suveren reytinglar olingani hamda mamlakatimizning xalqaro reytingi oshgani yangi bosqichda amalga oshirilayotgan keng miqyosli iqtisodiy islohotlarning dunyodagi e'tirofi ekanini alohida ta'kidladi jahon banki o'zbekiston va butun mintaqaning barqaror taraqqiyotiga ko'maklashish maqsadida mamlakatimiz bilan o'zaro manfaatli sheriklikni yanada mustahkamlashga tayyorligi qayd etildi davlatimiz rahbari bilan uchrashuvdan so'ng seril Müller dasturimiz uchun eksklyuziv intervyu berdi jahon banki vitse prezidenti o'z so'zida mamlakatimizda turli sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar natijadorligi yurtimizda yaratilgan investitsion muhit va xalqaro moliya tashkilotlari bilan hamkorlikning ahamiyati xususida o'z fikr mulohazalarini bayon etdi mazkur suhbat o'zbekiston 24 telekanalining 28 fevral kungi dasturlarida e'tiboringizga havola etiladi